Assalomu alaykum, qadrdonlar. Ali barakada radiatorlar keldi. Kimga kerak bo'lsa, vaqtli kelib olib ketinglar, tugab qoladi. Hozir biz keragini olib ketyapmiz, ana tepada taxlab qo'yishdi olib kelib. Chegaradan o'tdi, таможня dan o'tdi. Klientlar, men hozir video tashlab qo'yyapman. Kelib olib ketinglar. Albatta klyonkalar bor. Bet Oltiariqda Jo'rakdagi baza. Ali Barakani filiali. Tomchi shlanglar yo'g'onidan bog'larga simlar, iplar, klyonkalar, xilma-xil setkalar, hamma narsa bor. Radiatorlar tezroq olib ketinglar. Tugab qoladi.